Takvay. Now. Bilasan mı? Bizga muxlislarimizdan xatlar kelib boshladi. Voy, rosana. Qani kelchi mana. Bir xatni hozir biz o'qib eshittiramiz. Bu xat? Puldan kelibdi bizga. Hozir mana ko'ramiz. Yana? Nima deb yozgan ekan, to'g'rimi? Nima dedi? Puldan o'zbek xalqiga murojaat. Assalomu alaykum, hurmatli o'zbek xalqi. Topdingiz, men sizni jigaringizdan bo'lgan bulman. Men sizlarga bir nechta murojaatlarim bor edi. Hurmatli erkaklar, agar oldingizda jononlar, chiroyli qizlar bir umr yoningizda bo'laman desa, ishonmang. Agarda men yoningizda bo'lmasam, o'sha jononlar ham, chiroyli qizlar ham bo'lmaydi. Hurmatli o'zbek xalqi, ba'zilaringizni deb men yomon ishlarga aralashib qolyapman. Iltimos, meni pora sifatida bermanglar. Birinchidan bilinib qoladi. Ikkinchidan men o'zbekman. Meni pora sifatida berishlariga yo'l qo'ymayman. Keyin, hurmatli ba'zi erkaklar, nima sababdan meni bolalaringizga, xotinlaringizga, ota-onangizga, yaqinlaringizga qizg'anasizlar-da? Begonani to'yiga borganda begonalari ustidan sochasizlar. Meni yer bilan bitta qilasizlar. Unday qilmanglar. Ha, aytgancha, sizlarga maslahat solmoqchi edim. Yaqinda amerikalik do'stim Dollar bizni oshga aytdi. Ko'plashib kelinglar dedi. Biz ikkilanib qoldik. 4000 kishi bo'lib borsakmikan, 8500 kishi bo'lib borsakmikan. Nima deysan? Yaxshi. Xullas, davom etamiz. Hurmatli o'zbek xalqi, sizlarga juda ham hayronmanda. Nima sababdan meni ustimga yozib qo'yasizlar? Sanja 20 ming, Dilshod 40 ming. Bir kishi umuman meni kulgimni juda ham qistatdi. To'rt qator she'r yozib qo'ydi. Aytgancha, bilasizlarmi, meni bir virtual ukam bor. Uni sizlar nimagadir yaxshi ko'rmaysizlar. Tushuninglar, axir u ham meni jigarim, jonim ukam. Plastik kartani xafa qilmanglar. Hurmatli qizlar, meni sevmanglar. Undan ko'ra, erkaklarni sevinglar. To'g'ri. To'g'rirog'i, meni topishni biladigan erkaklarni sevinglar. Yaxshi, yaxshi. Bir narsani tushunmayman. Nimaga meni jigarim ukam plastikda pul to'lasanglar, qimmatroq etasizlar-da, hurmatli tadbirkorlar. Men bo'lsam, aka, 20 qilib beramiz deysizlar. Ukamni kamsitmanglar. Hurmatli insonlar, sizlardan iltimos. Kayfu safoga, bular bo'lmas narsalarga meni sarf qilmanglar. To'g'ri. Undan ko'ra yaxshilik qilinglar. Meni gazga to'langlar. Svetga to'langlar. Barcha soliqlarni joy-joyida, vaqtida to'lab qo'yinglar. Xotinlaringizga beringlar. Ortganini esa. Yo'q, mayli. Xotiningizga berish shart emas. Bilasizlarmi, bu xatni nimaga yozdim sizlarga? Chunki bu yil inson manfaatlari va xalq bilan muloqot yili. Alo. Akmal aka. Ha, nima deysan? Kinoga tushaylik-ku. Kinoda nima qilasan? Bilasizmi, yaxshi zo'r o'zbek kinosi chiqqanmish. Yaxshi zo'r o'zbek kinosi chiqqanmish? Unaqa mish-mishlarga ishonmagan. Zo'r kino chiqqanini ham bilardim.
Kinodan nima qilasan sen? Ana undan ko'ra dugonangga et. Kinoga tushsin. Yaxshimi u kino, yomonmi senga yetib bersin. Kenchamsan? Men tushunmadim shekilli. Senga kinoni yetib bersin deyapman. Nima qilasan sarf qarajat bir bo'lar bu narsa. Bilasizmi, endi mashhur zo'r aktyorlar o'ynatdi. Zo'r aktyorlar? Vin Dizelmi? Yo'q. David Duchovnymi? Yo'q. Sylvester Stallone'ymi? Yo'q. Bo'lmasam zo'r aktyorlar o'ynabdi demagan, aktyorlar o'ynabdi degan. Mana qara, o'zi o'zbek kinolari hammasi bir xil. Qiz boy, bola kambag'al bo'ladi yoki bo'lmasam bola boy, qiz kambag'al bo'ladi. Bu safar umuman boshqacha. Bannerlarda ko'rdim. Qanaqa boshqacha ekan? Bu safar qiz ham, bola ham kambag'al ekan. Qanaqasiga? Chunki qiz tez kiyimlarda, bola xafa, mayus bo'lib yerga qarab turdi. Xuddi cho'ntagida puli yo'q bolaga o'xshadi. Mayg'ari, qanaqa kinoga tushgin kiyotdi o'zi? Komediyaga tushaylu. Qo'ysang-chi, komediyaga tushsa kulib urib uyg'otadi odam. Unda hind kinosiga tushamiz. Undan ko'ra Qulog'iga konsertga boraman. Ikkalasi ham bir xil. Qanday? Bir xil emasmi? Bir xil. Yetti ham raqs bor, bitta ham raqs bor. Yetti ham qo'shiq bor, bitta ham qo'shiq bor. Yetti ham fonogramma, bitta ham fonogramma. Eng muhimi, kelovdan aytilayotgan qo'shiq bitta. Kechandi, kelov har xil ashulada. Sen menga ishongin. Tili boshqa bo'lishi mumkin, lekin qo'shiq bitta. Hind kinolari baribir boshqachada. Bizanikiga o'xshamaydi. Bizaniki bilan o'xshash tomonlari ham bor. Qanaqa? Soni o'xshash. Ular ham yilligi 200 ta kino chiqaradi, bizanikilar ham yilligi 200 ta kino chiqaradi. Shu hindlarni 200 ta kinosidan nechtasi yaxshi chiqarkan? Hozir 5-6tasi yaxshi chiqadi. O'zimizdan kinolardanchi? Kistadan hammasi yaxshi. Hammasi? Qanaqasi hammasi bo'lishi mumkin? Ana, litsenziya berib yotishibdi-ku. Yaxshi-da. Nimasi yaxshiligini bilmadim, lekin yaxshi. Rahmat aka. Bizda ham Gollivuddagi kinolar olisharmikan? Olishadi. Yo'q-e? Olishadi bizda ham. Do'stam. Olishadi. Gollivudlilar shu yerga keladi, kinosini oladi, ketadi boshqa yerda ko'rsatgan. Kinoga tushaylu, iltimos. Menga qara, xotin. Keshu popkorn bilan yaxni ichimlikni uyga olib kela qolasang-ku. Do'stammi? Rahmat. Rahmat aka. Shu qiz baroyi kinoni yaxshi ko'rganimdan aktrisa bo'lgim keladi-de. Nima deb o'ylaysiz? Aktrisa bo'lish uchun birinchi nima qilishim kerak? Men bilan ajrashishing kerak. Chunki mani xotinim aktrisa bo'lmaydi. Bo'pti, mani ishlarim bor, gaplashamiz. Bo'pti. Jalon zulmun dir, harmoni chidirsammi? Op, o'g'ilcha bilan aloqaga chiqamiz. Dada! Ye! Assalomu alaykum! Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizmisiz, o'g'lim? Rahmat, xudoga shukr, o'zingizlar yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Voy qara. O'lapay. Piyola qanaqa ekan? Piyola adab. Piyola sovuq. Agar sovuq bo'lsa, nega u yangi kalta futbolkalarda o'tiribsan? Ay, tushunmadingiz, odamlari sovuq, odamlari. Ha, shunaqa demaysanmi? Havo yaxshi, havo, odamlari sovuq. O'g'lim. O'lapay. Bu mana sen chetelga bording, to'g'rimi? Sharoitlarni ko'ryapsan. Qanaqa ekan o'ta sharoitlar? Ada, bitta yutuq tarafi chiroq bilan gaz,
umuman uçmasa gə? Yox e. Ha? Uçmasa gəmmi? Ha? Al, mabada Svet bilen gəsib uçmasa gə? Uçmasa adamlarını çəkəgə uçmaydı. Ha, şunu üçün umuman çırağam uçmaydı, gəzəm uçmaydı. Adı? Ha, bolam. Siladayam chiroq bilan gaz haliyam uchib turibdimi? Ha, o'g'lim. Ha, bizda svet bo'lsa o'chadi-da. Ha. Uch odam pulim to'lamadik. Tushunarli. Yoqib kelamiz xudo qolsa 4 million ekan qarzimizda endi. Qiynala olmadi to'lashga. 4 million bo'ldimi qarz? Ha. Ada. Ha, bolam. Men bir narsani tushunib yetdim, betga kelib. Xo'sh. Demek ki Uzbek futbolu Cüdayam unçaliye rövaçlanmayetkenini düşünüp yettim. Demek ki rövaçlanmayetken eken? Bette Şam'dan ki balla kaptı tepi yürsen bolur erken ulege ruhsat verişerken. Anam sanki şu Şam'dan ki top tepişin ruhsat versen bol erken de ha? Yakşı futbolcu bol erken. Belki, belki. Hayır, maile. Halk karışı yapıp giderdi. Bu gapingizam to'g'ri. Ada? Ha. Aytgancha so'rayman deyman, ob-havo qanday O'zbekistonda ob-havo? Ob-havo yaxshi, o'g'lim. Mana Ozod telekanalga direktor bo'ldi. Sergelida metro qurilyapti. Yangi-yangi baland-baland imoratlar qurishyapti mana hozir. Yo, u ma'noda emas. Ob-havo quyoshmi, issiqmi, yomg'irmi, qanaqa ob-havo? Ha, unaqa ob-havo mi? Ha, tepa pasi yomon yondiryapti, o'g'lim. Yo'q. Ha. Hech kim issiq ichida olmayapti. Soya joy topa olmayapti. Xabarlarni ochib o'qisam bo'lar ekan-da. O'g'lim, nayqari? Labay dada. Bilasan, bizda qo'ni-qo'shnichilik degan narsalar bor, to'g'rimi? Ha. Sen bu uyardaki koşullarım bilen tanışmalıyım mı? Ya da konu koşullarım bilen tanışış isteği var idi. Hı. Bitti koşullarım havrusu da iş kalıp üyüge kırıp gitti. Hoş. Havrusu da balta kap getirdi balta. Ye. Şu baltasını alıp üyüge ap kırıp verin şu bahanede tanış hemen de baltanı kurtarıp zvanoğunu çalsam. Bu Melisa'ya telefon kıptım. Melisa gelip hop gitti mi mahkemeye? Hoş. Mahkemede Melisa'yla bilen tanıştım. Hayır. Ki etti gile menge çünturuştu. Bette tanış bilişçiliği kımadı işte. Maili. Babacan tanış bilişçiliği kımadı bitti. Yo, otmasa gen tanış bilişçiliği de bitti. Yaşı. Lekin. Bet suğunu adı içsiz. Biren mazı kılız. Kanakaya gel. Şunakayam. Mayın. Yutumu şunakayam yengil. Bir kanakadır başkaca muz de içsiz bu başkaca da. Ha? İki yatsam mı? İki yatsam. Yo, suğu şunakaya yakşı. Bu koşnumuz sattar barı. Yani şu başı da... Sen gapirgen gaplarını gapirgendi. Ama ne hırt piyanisti buldu koydu. Ne kadar okuna ki oğlum? Kervende okuma bana. Ya da hiç yetkenim yok bitti. Su şu ne kadar su. Adı. Bitti umuma zor köçelerini yem, adamlarını yem bir acayip hıslatı var ki. Yok e. Misal için? Yaşı otken ayollar, bucallar her günü irtalap keçkipet velosipetti uçuşadı. Sport bilen şugurlanışadı. Bostalı? Sağlam turmuş tarzı zor. Har kuni mana oqshom bo'lishiga qarabiy ovqat yeb olib, er-xotin chiqib sayr qilishadi, ko'p yurishadi, yugurishadi. Zo'r, kelsangiz hayron qolasiz. Aytgancha ada, onam qanday? Ko'rinmaydilar? Ha, onaymi? Ha. Ona hozirgina charlaridan keldi. Charlardanmi? Endi hozir mana qozonga olib yeb, yog'ini ichib, yonboshlab yotibdi hazm qilib, bolam. Ha, yotibdilarmi? Ha, yaxshi mayli, biz o'taqmaylik. Qo'l qo'l aka. Ha, labbay. Chiqmaysizmi choyxonaga? Ha, xo'p. O'g'lim, mayli, amakilaringiz meni choyxonaga chaqiryapti, xo'p? Borishim kerak. Sog' bo'l. Xo'p. Bo'pti, to'polon qilmang, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bo'pti. Bo'pti-da, yaxshi o'tiringlar. Qo'l qo'l aka. Yetyapman. Azxon aka.
Siz menga u yaxshi, sharoit yaxshi, ota-onam yaxshi deganidiz. Nimaga hammasi teskari? Mayqara. Sen ham ertalab vohli turaman, turib ko'chalarni sipiraman, ish qilaman, yaxshi ovqat qilaman deganding-ku, to'g'rimi? Nima hammasi teskari? Birobir. To'ydan oldin hamma yetganingni qilaman. Degandingiz-u? Yana bitta qaytar. Nimadan oldin? To'ydan oldin hamma yetganlaringni qilaman deganidingiz. To'ydan oldin. To'ydan keyin emas. Men aytaman, men qilaman. Oilamiz ham kichkina oila deganidingiz. 15 kishilik oila ekan. Baraka topgur. To'g'ri, kichkina oila, to'g'ri aytganman. Mana Sattor akam 25 kishi turadi. Mana men tarqamadan 35 kishi oilada propiskada turishadi. 15 kishi kichkina, eng kichkinasi bizam mahallada bizda oila. Sizchi? To'ydan keyin rohat farog'atda yashaysan deb va'da berganingiz menga. Qani va'dangiz? Men va'damdan chiqdim. Qibadiz ustan chiqdingiz. Qani rohat, qani farog'at? Mahallamiz nomi nima? Rohat. Ko'chamiz nomi? Farog'at. Rohat farog'atda yashayapti. Ot shukr qilgan. Men sizga ne umidlarda turmushga chiqqan edim, bilasizmi? Olima. Anam ne umidlarda sizlarni oilaga kuyov bo'lganman. Ama umidlarım hem uşarken. O yüzden suçiliki kegenleri de köyden keyin hamma narsani muhayyo qiladi degan edilar. Doğru etkenler. Qani? Hamma narsani uyda ishlarni hammasini muhayyo qiladi ya mana seni. Tashkir et. Azxon aka, shunaqa yotaverasizmi? O'rningizdan turing. Mana turdim. Erkaklar qiladigan ishni qilsangiz-chi? Hop. Nima qilganingiz bu? Erkaklar qiladigan ishni qilmi? Sizidib. Hamma narsadan voz kechdim. Yolg'on gapirma, dadangni katta evasini mana nomiga o'tkazmadinglar-ku. Qanaqa sharoit yo'q. Tushunmadim. Qayeri? Xaladingiz bormi? Bor. Pelisos bormi? Bor. Televizor bormi? Bor. Konditsionerchi? Bor. Nega sharoit yo'q deysan? Svet yo'q, svet. Hop. Chiqib pulini to'lab kelaman, yoqib berishadi. Uch oydan beri shunaqa deysiz, bilasizmi? Oqib berar. Menga qara. Sen shukr qilgin. Men senga uylanayotganimda seni ishlashingga rozi bo'lganman. Lekin men sizni hech qatta ishlamasligingizni bilmaganman. Bilding-ku. Bo'pti, shukr qil. Mashkur bo'lma. Bundan battar bo'lishi ham mumkin edi-ku. Ama ne güzel, iyi güzel ne